Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, Optim markazida inshaalloh ishlarimiz davom etmoqda. Optim markazida rotanlarimiz har xillaridan tayyor bor. Manzilingizga qarab 1 kun yo 2 kunda yetkazib beramiz. Коричневый, мокрый. Bularda sifatiga kiradigan bo'lsak, o'tiradigan stullar tagida kreslar bor, ko'rib turibsiz. Bu kres mana bu rezinaga o'tirganingizda asosiy kuch, yukni mana shu kres tushadi, ya'ni rezina o'zi o'ynaydi. Ko'pchilik qo'ymaydi shu kresdagi, qo'ymaydigan bo'lsangiz, ertaga mana shu rezina osilib ketadi. Bularni 100% garantiya bilan hidsiz, ko'p rezina hid chiqarib yuboradi issiqda. Bular esa shu aytganimizdek hid chiqarmaydi va ichidagi полный mana temirlarga mana краска sepganmiz. Ya'ni ertaga mana buni karcheda yoki suvda yuvsangiz 100% zangi chiqmaydi. Har xillardan tayyor bor. Manzilingizga qarab bepul yetkazib beraveramiz. O'sha aytganimizdek oynalari каленый bo'ladi, ko'rib turibsiz. Mana qirralari o'ldirilgan va mana stolni tagida qo'shimcha yana bitta stol bor. Bu yerga choy poy biror narsa, non pon qo'yaman desangiz ham bemalol qo'yishingiz mumkin. Размер lar 1,40 ga 80 bo'ladi. Nomerlarimiz 91lik 899 29 93. O'zbekistonning qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar manzilingizgacha bepulga, tekinga yetkazib beramiz. Shu bemalol ko'rsatilgan, pastda ko'rsatilgan nomerga ham telefon qilaverasiz. Bu videomizga bitta layk bosib, obuna bo'lib qo'yaverasiz. Xudo xohlasa, yaxshi kunda, yaxshi soatda inshaalloh manzilingizgacha bepul, ya'ni tekinga yetkazib beramiz.